Dasturimizning Telegram bot manziliga samarqandlik muxlisimizdan murojaat xat kelib tushdi. Unda aytilishicha, Oqtepa nomi bilan ataluvchi tepalik juda qadimiy madaniy yodgorlik hisoblanadi. Bu obyektning yil sayin qarovsiz qolib, nurab borayotgani qishloq aholisida xavotir uyg'otmoqda. Uning atrofida yashovchilar va mehmonga kelayotganlar bu joyni maishiy chiqindilar bilan ifloslantirishga ham ulgurishyapti. Muxbirimiz mazkur manzilga borib, holatni o'rgandi. Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida shunday tepalik borki, u haqida ko'plab hikoyalar va tushunchalar mavjud. Quyosh nuri tushgan vaqtdagi aholiga ko'ringan oq rang tufayli buni nomini Oqtepa deb atab ketishgan xalqimiz. Lekin bu aslida shunchaki tepalik emas, bu tarixiy bir obida. Mahalla fuqarolarining so'zlariga qaraganda, bu tepalik xabarchi tepalik sifatida qadimda foydalanilgan. Dabusiya bilan Karmananing o'rtasida ikkita mana shunday tepalik bor. Bular taxminan 8-10 km masofada joylashgan. Bu yerda endi bir 30-40 navkar doimiy tayyor holatda turgan. Xabarni bu tomondan kelsa, bu tomonga, bu yoqdan kelsa, bu yoqqa. Chunki bitta otliq Buxoroga Dabusiyadan chiqib yetib bora olmaydi. Dabusiyadan birgacha masalan 1 soatda yoki yarim soatda kelish mumkin. Ot bilan odam bu yerda qolavergan, ikkinchisi xabarni olib davom etib ketavergan-da. Haqiqatan ham tepalikni ko'zdan kechirar ekanmiz, mustahkam loyiq ishlardan qurilganligi va kirish chiqish yo'llari borligi ko'rinib turibdi. Bizga xabar berishlaricha, mana bunday joyda qadimgi davrlarda xuddi mana shunday signal tepaliklarga olov yoqib, uning tutuni bilan xabar berilgan. Ya'ni dushman kelayotganda yoki boshqa xil xabarlarni tutun orqali ifodalashgan. Biz keltirayotgan ma'lumotlar va tushunchalar barchasi bu qishloq vakillarida avloddan avlodga hikoya qilinib o'tib kelgan, ammo hech qanday manbada tasdiqlanmagan. Ko'rib turganingizdek, hozirda bu tepalik o'zining qiyofasini yo'qotib, tabiatning injiqliklariga dosh bermay yedirilib bormoqda. Tepalikni tomosha qilish uchun kelgan ba'zi qo'shtirnoq ichidagi kishilar esa unga turli xil haqoratli so'zlar yozib, bu ham yetmagandek o'zlarining chiqindilarini tashlab ketishmoqda. Bizga yo'llangan murojaatning ham mazmuni aynan shunda. Tepa mahallasining aholisi bu qadimiy tepalik o'rganilib, xalqimizga u haqida hozirgidan ko'proq ma'lumotlar berilishi va o'rganishlar olib borilishini istashmoqda. Mana shu tepalikni men 60-yinchi yildan beri bilaman-da. Juda bir ko'rinishi obod, atroflar chiroyli joylar edi, hozir tashlandiq ahvolga kelib qoldi. Tarixiy yodgorlikni kelajak avlodlarga, bizdan keyingi qarib 250 yildan ko'proq 300 yilga yaqin bo'ladigan obidani bundan keyingi avlodlar unutmasligi kerak. Ro'yxatga olinib, bizlarga bir imkoniyat darajasida yuqori tashkilotlar yordam bersa, tepalikni saqlab qolish, uni oldan keyin qo'ldan kelsa remont qilish ishlariga yordam qilishimiz mahallamiz bilan birgalikda. Malika Saidova, Ravshan Ahmedov, Ren News informatsion dasturi uchun Samarqanddan.